Vau. Mana shu ko'rayotganinglarni hammasi sizlarga nech pulga tushishini aytsam, hozir mazanglar qochib qoladi. Narxini aytishdan avval bu yoqda nimalar borligini aytaman. Xo'sh, bizada bu yoqda 4 ta katta gamburgerlar, 4 ta Pepsi va 4 ta kartoshka fri. Mana shu hammasini narxi nech pul deb o'ylaysizlar? 200 ming emas, 170 ming emas, 150 ming emas, 120 ming emas. Attiga 93 ming so'm. Доставка si ham tekin, uyinglargacha olib kelib berishadi. Hozir qanaqa qilib shunaqa buyurtma qilishni o'rgataman. Buning uchun Yandex Go ilovasiga kirib, "Еда" bo'limiga kiramiz. U yoqdan Evosni topamiz. U yoqdan Yandex Combo Double Burgerni topamiz. Va mana shu kombodan 2 porsiya tanlaysizlar. Ko'rayotganinglardek, narxi hali ham qimmatroq. Lekin buyurtma berishdan avval pastga tushganinglarda promokod degan joyi bor. O'sha joyiga men ko'rsatayotgan promokodni kiritasizlar. Ko'rayotganinglardek, narxi 93 ming so'mga tushdi, доставка si ham tekin, uyinglargacha olib kelib berishadi. Eslatib o'taman, bu aksiya faqat birinchi buyurtmaga ishlaydi. Ya'ni avval umuman buyurtma qilinmagan bo'lishi kerak, o'shanda o'xshaydi. Lekin agar sizlarda buyurtma qilinib bo'lgan bo'lsa, ushbu videoni hamma yaqinlaringlarga jo'natib qo'yinglar, balkim ularda hali buyurtma qilinmagandir.